هذا من المتى بكتير من بلدنا نقوني مش تلاتة شهور هل بتبيري؟ مبيري كان Sotu aldım hazır. Ama narsane. Mana mana xodimlar. Bektemir tumanniki. Mana shu dori sotilayotganini bilib turib, tinglashmaydi. Mana bu dorini ko'rib oling. Mana siz mana shu dorilarni sotilayotganini bilib turib, indamayapsiz. Tegmayman. Mana mana shu dorini, yo'q, haqqingiz yo'q, men sotib oldim. Sotib oldim. Siz shularni bilib turib, ehtiyojingiz emas sizni. Mana shu narsaga qarshilik qilmayotganingizni ko'rib turib, indamayotganingiz uchun mana sotib oldim. Mana mana shu narsani ko'rib olinglar. Mana shu yerda hammasi sotishadi. Mana shu IB xodimlari innashmaydi, lekin mana yerda oddiy savdo qilishayotganga innashyapti. Mana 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 shu odam. Uryaptimi? Urushib ko'rasiz shunda. Ko'rib olinglar mana shu odamni. Mana mana nomerda keladi. Uryaptimi? O'sha yerda. Mana bemalol gapirib. O'zicha bemalol gapirib. Ayta savdo sot hammasi psixoterapiya vositalari hammasi o'chadi buni ko'rishadi olishganini ham ko'rishadi olib sotganini ham ko'rishadi lekin innashmaydi nimaga oldingmi masalan men sizga aytaman borib isbotlab berdim sotishayotganini isbotlab berdim nimaga sotadi buni bu mumkinmi bu mumkinmi kim ish qilaman bu mumkinmi yo'q bu mumkinmi bu mumkinmi bu mumkinmi mumkinmi bu mumkinmi qonunda mumkin deyilganmi katta mumkin emas yo'q mumkin deyilganmi yo'q mumkin deyilgan bu narsa bu mumkin deyilganmi o'ynagan deyilmaganmi mana oddiy qiz mana bitta suv sotyapti oddiy tirikchilik qilyapti lekin qo'yishmayapti mana mana bitta mana bunaqa dorilar vositalarni sotishga bular bemalol man bemalol borib olib keldim ko'rib olinglar mana IB xodimlari qanaqa ish faoliyat ko'rsatdi